بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Hürmetlik qarindoshlar, bugun so'zlamoqchi bo'lganimiz roza namlıq dersimizin 3. dersi bo'lgan rozadagi niyet namlıq ders. Endi hürmetlik qarindoshlar, her qandaq amelning beşi niyet bilen başlanıdı. Allah Teala bendilerinin kalbiga qaraydı, çünkü niyetinin orni qalbda bo'ladi. Bu bende bu amelini qilishda nimani niyet qildi? Allah'ın razılığını ko'zladi mu? Allah'a ibadet qilishni ko'zladi mu? Yoki bendilerinin razılığını ko'zladi mu? Yoki bendilerga ko'z qilishni ko'zladi mu? Nimani ko'zladi? Allah Teala derhal bunu qaraydi. Çünkü bu qalbdagi bu o'rin pinhan o'rin bo'lg'achqa buni mahluqlar bilolmaydi. Fakat Xaliqla bilalaydi. Xaliq hech kim bilinmeydigan sırlarını bilgüçü latif zat bo'lg'achqa İslam dinimizde niyet en muhim asası o'ringa qo'yilgan. Shu sababni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu bin niyat. Ameller niyetga bog'liq, yani her qandaq amellerning to'g'ri bo'lishi, her qandaq amellerga savab berilishi fakat niyet kili bağlıq, onun başka narsa emas deb Peygamber aleyhissalatu vesselam şu vaqtda hadis so'zlagan. Şu sebepten her qandaq bir amel ibadette niyet qilish nima deb atiladi? Farz deb atiladi. Farz. Yani şart. Şart degan gap, ibadette ikki xil farz var. Biri şart, yani biri rukun. Şart degan şu ibadetni başlaştım burun. Şu ibadetni ibadet qilish uchun lazım bo'lgan vasitalar, amillar, shart degan. Rukun degan şu ibadetning ichidagi ahkamlar. Rukun deb atiladi. Mesela namazda 6 tane shart var teshida, 6 tane rukun var ichida namozdagi. 6 farz, 12 farz var deymiz. 12 farzning 6'sı teshida, 6'sı ichida. Xuddi endi bugun biz so'zlamoqchi bo'lgan bu ro'zadimi shartlar bor. Ro'zadimi shartlar bor. Ro'zining shu teshidagi ro'zining ro'zi bo'lib, to'g'ri ro'za ibodat bo'lib tushishi uchun Alloh taolo shu buyurgan oyatidagi farzga imtisolan degan muvofiq holda ibodat bo'lib tushishi uchun birinchi shart ro'zining niyatini qilish shart. Ro'zining niyatini qilish shart. Endi shuni bilish kerakki, ro'ziniki to'g'ri bo'lishida nima niyat shart. Nimishqa? Çünkü ro'zimi boshqa ibodatlarga o'xshash ibodat. Endi nimishqa niyat bek muhim bir yerde deganda, masalan, hatta kofirlarmi ba'zi chaqda atdigan kechki tomoq yemay qoladigan ish bor. Va ba'zi odamlar uruqlash uchun tomoq yemaydigan ishmi bor. Ya'ni tomoq yemaydigan, suv ichmaydigan, shahvatlarni o'tkazmaydigan ishlar normalda bo'lib qoladi. Hatto 2-3 kun tomoq yemaydigan ishlar ba'zi odamlar. Mushamiz ro'zalab ketamdi desa, yo'q, ro'zamaydi. Faqatla niyet bilen birleşke vakti. Muşundaq yemek taң atqandan tatib, kun o'tirg'icha yemek içmekten barliq şehvetlerden to'xtash niyet bilen birleşken vaqtila andı roza deb qataq elinadi. Niyet bilen birleşmegen vaqtida unda roza olmaydi. Nimishqa shu biz degan Peygamber aleyhissalamning hadisi innama Peygamber aleyhissalam degan innemel a'malu bin niyyat degan hadis. Delilimiz şu. Endi niyet degan nima? Niyet degan nima to'g'riligida so'zlab o'taylik. Niyet degan o'zining qalbi bilan, o'zining qalbida yurak bilan, men bu zo'liqni yedim, mushu zo'liq bilan men ro'za tutmoqchi va bu ro'za bilan falon ro'za, Ramazon ro'zasi bo'lsa, Ramazon ro'zasini tutmoqchi. Nafl ro'za bo'lsa, nafl ro'za tutmoqchi. Ashura kuni ro'za bo'lsa, Ashura kuni ro'za tutmoqchi. Ramazonning qazo ro'zasi bo'lsa, men Ramazon qazo ro'zasini tutmoqchi. Ramazondagi kafarat ro'zalar bo'lsa, men kafarat ro'za tutmoqchi deb, beşte biz yoki nazr ro'za bo'lsa, men nazr ro'zasini tutmoqchi deb, beşte biz hamma ro'zalarniki turlarini so'zlab o'tdik birinchi darsda. Shu ro'zani tutmoqchi deb qalbida shuni niyat qilishi va shuni bilishi.
Ya'ni o'ziniki qaysi ro'za tutmoqchi bo'lgan ro'zani avvalan ro'za tutmoqchi ekanligini bilishi va qaysi ro'zani tutmoqchi ekanligini bilishini deb ataladi. Niyat deb ataladi. Va maqsad qilish, shuni maqsad qilishi va bilishi. Niyat degan bu shu. Undaq bo'lgan ekan, insonlar Ramazon kechalarida zo'liqga vaqtida hammadan zo'liq degan gapdilar. Ha, bu Ramazon ro'zasini tutish uchun yeyilgan tomoq ekan degan gap bilindi. Demak, hammasi niyat bor degan gap bo'ladi qalbida. Endi bir odam tilida ayrim men bugun Ramazon ro'zasining farz bo'lgan Ramazon ro'zasini tutmoqni niyat qildim deb tilida deyish shartmi desa shart emas. Shartmi degan gap, ya'ni farzmi degan gap, ha? Biz beshta farzni ishga qildik, farz qat'iy, ya'ni bir farz amaliy deb. Mayadagi shart rukun degan bir farz amaliy o'tu, hammasi farz amaliy. Bu shu farzmi desa niyatni til bilan qilish farz emas. Chunki niyatning o'rni nima qalbda. Hattoki bir odam tilda niyat qilibdi, qalbida hech qanday niyat bo'lmasa, niyati hisob qilinmaydi. Yo'qda bor. Lekin afdal degan gap qolsa, ya'ni al-afdalu, ya'ni tilda va dilda, ikki tilda o'xshash niyat qilish afzal dedi ulamolar. Bu afzal. Bunda shak yo'q. Lekin bir odam tilda qilolmayotgan bo'lsa, uni mas'ul yo'q. Dilida niyatlangan bo'lsa, dilida niyat qilgan bo'lsa, buniki ro'za bo'laveradi. Endi yana bir masala, bu masala tugagan bo'ldi. Yana bir masala, Ramazon ro'zasiga bir qatimdan Ramazon oyi kelgan chaqda hammasi biz ro'za tutgan mushu oy keldi. Mana birinchi kunisi men Ramazon ro'zasini tutishni niyat qildim deb bir niyat qilib olsa, nimishqa chunki bu ro'za degan bir ibodat. Hammasi bir gavda bir ibodat. Bunun sababi mushu Payg'ambar Alloh taolo Qur'oni Karimda "Faman shahida minkumu shahra falyasum" kim kislardan mushu oy kelgan hamon ro'za tutsin deb Alloh taolo debdi. Shunga men bir qatim niyat qilib olsam, bunun sababi ibodatning sababimi bir bo'lgandikan, o'zimi bir ibodat bo'lgandikan bir qatim niyat qilib olsam yetadi deb bir qatim niyat qilib olgancha bunga boshqa niyat qilmasa kifoya qilamdi desa, buni beriladigan javob buni kifoya qilmaydi. Balki shu har kunning ro'zasi uchun alohida bir niyat qilishi lozim. Nimishqa? Chunki har kunning ro'zasi alohida bir ro'za. Ramazonning shu boshdan tortib oxirigacha hamma ro'za bir ro'za emas, har kunning ro'za alohida bir ro'za. Shuning uchun har kunning har bir odam bir kun tutmagan bo'lsa Ramazonda kun sanab shu bir kunning qazosini qilish kerak. Ondan bu banda odatga masalan nimaga o'xshamaydi masalan namozning ichida bir rukun masalan qiyam degan bir rukun yoki ruku degan bir rukun, sajda degan bir rukun. Namoz ichida bir farzni qilmagan bo'lsa bir odam, qiyamni qilmabdi yoki rukuni qilmagan bo'lsa bu namoz namoz emas. Hammasi namoz emas deb ketadi. Lekin Ramazonning ichida bir kun tutmasa bir odam qolgan 29 kun tutgan ro'za bir vakolat ketmaydi. Shu bir kun tutmagan bo'lsa shu bir kunning qazosini qildi. Anladın? Şunun için şu her gün ayırma özelliği bir roza degan gap. Çünkü her günlük rozani her günlük ayrım tutuş gerek. Yeni bir sebebi nimishqa anda bir qatim niyat qilib olsak yetmaydi 30 kunga desa, bunu yetmasligining yeni bir sebebi bo'lsa, her güne insan, rozador insan shu kechki kelgan hamon bu avtomatik holda ro'zadan chiqib ketadi. Ro'zadan chiqib ketgandan keyin u ertasi yeni bir qatim ro'zaga kirish uchun yeni bir qatim niyatga muhtoj bo'ladi. Buning dalilingizni mendan topdingiz bo'lsa Payg'ambar alayhisolatu vasallam deganki: "Iza aqbalal-laylu va adbaran-naharu va ghabat-ash-shamsu faqad aftara-as-saim." Ya'ni qachonki kecha oldini qilib kelsa, sharq tarafdan Kündüz kendini qilib ketsa g'arb tarafga. Kun g'oyib bo'lsa, faqat aftaras-saim degan ro'zador iftor qilib bo'lgan bo'ladi. Ro'zador iftor qilib bo'lgan bo'ladi degan ro'zadorning ro'zasi singan bo'ladi degan, ya'ni ro'zador ro'zadan chiqqan bo'ladi degan bo'ladi. Endi mahidisdan chiqadigan inchki bir tarafi qarindoshlar. Bir odam iftor qilish nima? Xurmolarda iftor qilish, bo'lsa zamzam suvlarida xurmolardan eng halol shaylar iftor qilish kerak birinchidan. Hamda xurmolar iftor qilish nima? Sunnat. Lekin bir odam yo'lda safarda qolibdi yoki mashinada minib qolibdi, endi olib
Azan chiqibdi, oh, endi iftor qazolab ketdi deb yurganlarni og'ittirman. İftor degan qazolab ketmaydi. Shunda kun o'tgan hamon ro'zador bir narsa og'ziga solsin yoki solmasin, bu tabiiylar nima bo'lgan ro'zasi sinib ketgan bo'ladi. Ya'ni ro'zadan chiqqan bo'ladi, iftor qilgan bo'ladi, tabiiy. Narsa yesin yemsa iftor qilgan bo'ladi. Lekin xo'ymalarni yeyish, taq yeyish iftor nima sunnat. Mana bir sunnat. İftor degan lekin qazolab ketgan shu. Mana mushu hadisning jihtidan, tufaylidan nima ro'zador shu kun o'tgan hamon bu kunning ro'zasi tugaydi, bu ro'zador degan gap tugaydi. Ertasi yana tong etib bo'lguncha, yo tong etib bo'lgandan keyin yoki bo'lsa yaxshi eng afzali tong etib bo'lguncha nima qilish kerak? Yangidan yana tutmoqchi bo'lgan ro'zaning niyatini qilib olish kerak. Xo'sh, endi biz nimadan niyatniki birinchi ro'zaning birinchi shart ekanligini bildik. Niyatning nima ekanligini bildik. Niyatning nima ekanligini bildik. Endi bu niyatning vaqti qachon shuni bilishimiz kerak. Niyatning vaqti qachon? Niyatning vaqti qachon? Qachon qilsang eng afzal, qachon qilsang eng bo'lmaydiganda qachonga chiqarishga bo'ladi. Normalda qachon qilgan gap degan vaqtlarni so'zlab o'tamiz. Ramazon ro'zasini ado bo'lgan, ya'ni bizning hozir qazo emas, ado bo'lgan mushu Ramazonning ro'zasining niyatining vaqti. Nafli ro'zalarning niyatining vaqti va bunda zamoni muayyan bo'lgan nazr ro'zalar. Masalan, men payshanba kuni Alloh uchun payshanba kuni ro'za tutmaydi, payshanba degan gapni tilga olgan bo'lsa. Endi buning vaqti qachon desa, eng o'lchamli vaqti fuqaholar shuningga jam kelganki, ya'ni ijmo shuningga chekilganki, eng afzal vaqt bo'lsa, shu subh sodiq otgan vaqtning o'zi. Eng avval vaqt subh sodiq otgan hamon shu vaqtda niyat qilish eng afzal deydi. Biroq shu vaqtning o'zi bir shubhalik vaqt. Qachon otgan hamon o'zini bilish bu ko'pincha odam bilmaydi, buni ko'p odam bilmaydi. Bu ro'za hamma odamga farz emas, doktor, olim g'ana farz emas, avomunda hammaga farz tursa. Bu tong otgan hamon degan bu bir bilmek ters bo'lgan bir vaqt bo'lsa desa, shu sababdan Imom Shofiy rahimahulloh deydi, ro'ziniki niyati tabiiyat deydi. Tabiiyat degan kechadan tortib qilish kerak. Kecha, ya'ni tong etishdan burun. Kecha degan qachon? Tong etishdan burun bir kecha. Kunduz degan qachon? Nahar shar'iy degan, ya'ni shariat istilohidagi kunduz degan tong otgandan tortib shu kun o'tg'icha shariat istilohidagi kunduz. Bizning bu lug'atdagi kunduz degan kun chiqqandan tortib kun o'tg'icha bo'lgan oylikni lug'atdagi kunduz deydi. Shariat istilohida tong otgandan tortib toki kun o'tg'icha bo'lgan oylikni shariat istilohidagi kunduz. Imom Shofiy deydi, bu kunduz, ya'ni tong etishdan burun niyat qilib olmasa, buning ro'zasi joiz emas deydi. Lekin Imom Azam Abu Hanifa rahimahulloh deydiki, eng afzal vaqt tong otgan vaqt. Bir odam uni bilgili bo'lmaganlik uchun, ba'zi joyda hamma odam qolmaganlik uchun tong otishdan burun niyat qilib olsa afzal. Lekin bir odam turli sabablar tufayli tong etishdan burun niyat qilmagan bo'lsa, toki dahvatul kubra degan chinqi shu vaqtgacha niyat qilib olishi durust deydi Imom Azam Abu Hanifa rahimahulloh. Endi nima uchun eng bo'lmaganda chinqi shu vaqtgacha, tik shu vaqtgacha demakchi. Chinqi shu vaqtgacha siz niyat qilib olsa butu deysiz desa, nimishqa kunduzning ko'proq qismi chinqi shu vaqtgacha kunduzning ko'proq qismi bo'ladi. Kunduzning ko'proq qismida bir odam niyat qilib olsa, kunduzning ozroq qismi shu ko'proq qismiga tavoqlab ketadi. Ya'ni ko'p sonliq oz sonliqni egilaydi degan qoida. Ko'p sonliq oz sonliqni egilaydi degan gap. Oz sonliq ko'p sonliqning hukmida degan qoida kirdi bu. Endi bir odam savol so'rab qolsa, bu nimish qilsalar, bu Imom Shofiy
Aş keçidi niyet qilmasa bo'lmaydi. Buni tanitib qo'ygandan niyat qilsa bo'lmaydi. Buni ro'za emas deydi. Bu sizning nima qilib chiqim? Kunduzi mana chınqı shu vaqtgacha chiqsa, mayli nima qo'qdaysizlar desa, bunda deyish bizni buni digili sog'ini, buni deyishga turtki bo'lgan omil bo'lsa kishilarning turli qiyinchiliklari. Masalan alaylik. Kishining oxirida tang etib bo'lg'ichi bo'lgan oyliqda shu nima balog'atga yetib, buni gadingi ro'za farz bo'ldigan odamlar bor. Bunda ahvolimiz bo'lmaydi bo'lmaydi. Va ayollardan shu tang atgan vaqtida oldin hayzni pakos tang kechining oxir qismida tang etishadi, ya'ni tang so'liq va tugatgan shu oyliqda hayz va nifosdan pakolab qatgan ayollar bor. Bunda ayollar qanday qiladi? Tamoq yemallik, tang atmaydi deb shu chaqda tang etib bo'lgandan niyat qilib olsa, bu ro'za olmoqchi. Bunda ayolning ahvoli qanday bo'ladi? Va ba'zi odamlar tang atquchi zo'rsiz qilib uxlab qolgan odamlar bor. Bunda odamlar-chu zo'rsiz qilib uxlab qolgan odamlar niyat qilmaylar deb ketamdi. Va shunday shak ko'nisi deb bugun Ramazon emasmi deb qolgan kunisda bu odam kechilikni niyat qila olmaydi tabiiyki. Kunduzi taki men oy ko'rdim yoki oy kelmadi degan odamni kelib buniga shu xabarni demagicam deb burungi zamonda demakchi. Hozirgi zamonda hammadan shu oy kun bo'yicha internetda yo'llatgan bo'ldi. Burungi zamonda internet bo'lmagandan keyin ertasi kunduzi kelib biz kechidan oy ko'rdik yoki ko'rmadik deb bunda ketadi. Mana mushunda odamlar qanday qiladi? Shu sababdan mushu turli qiyinchiliklar tufaylidan biz bundan keyin niyat qilsin nima huquq? Joiz. Tanitib bo'lgandan keyin bir odam niyat qilib olsa joiz dedik, lekin afzali shaksiz afzali kechida niyat qilish afzal, unda masala yo'q. Tabiiyki buning dalili bormi? Dalilsiz gap yo'q bu yerda. Buning dalili tuvandigicha mana bu gapimizning dalili mana bu. Buning dalili qaysi deganda Rubay bint Muavviz bin Afra radhiyallohu anha rivoyat qilgan bir hadisda bu zot bunday deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ashura kuni ettigini Ensarlar, yani Medine'nin etrafındaki joylashgan Ensarlar kentlerine odam evetdi. Nima deb odam evetdi desa, Payg'ambar dedi ki: "Men kana asbaha sa'iman falyutimma sawmahu ve men kana asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmih." Yani Payg'ambar degan ki, kimki sizlardan ro'zador holatda, ya'ni ro'zador holatda degan ikki ma'noga yetim bo'lar. Tamoq yemay tong otqizgan bo'lsa yoki ro'zini niyat qilib tong otqizgan bo'lsa ikki ma'no bor. O'zining ro'zasini komil qilaversin. Va kimki sizlardan iftor holatda degani, ya'ni ya ro'za tutmay tong otqizibdi yoki bir narsa yeb bo'libdi, nashta qilib bo'libdi degandek. Bir narsa yeb bo'libdi yoki ro'zini niyatini qilmay tong otqizibdi degan. İki ma'nosi ma'noning. Bunda tong otqizgan bo'lsa, fal yutimma baqiyata yawmi. O'zining qolgan kunida ro'zini komil tutib olsin degan gap. Qolgan kunda tomoq yemay saqlab tursin. Yana bir hadisda, mushu hadisning davomida yana bir hadisda Abu Davud rivoyat qilgan nima deydi? Ya'ni tomoq yemay saqlab tursin, kin ertasi uygunimi kin mushu bugungi qazosini qilib olsin. Da Payg'ambar alayhisalom shunday degan. Bu sahabe deydi ki, biz shundan keyin o'zimiz ro'za tutatdik va kichik bolalarimizni, cho'ng bolalarimizni ro'za tutatdik, kichik bolalarimizni mushu kunda ro'za tutqizatdik. Alloh xolasa. Va masjidga bolalarimizni elib boratdik. U kichik bolalarimizga yunglardan, tugi yungi, qo'y yungi degandek yunglardan o'yinchiqlarni yasab beratdik. Ular shular bilan mashg'ullab qusqining ochqanligini to'may qiladi. Agar ulardan biri qusqi qattiq ichib ketib yig'lig'i tursa, biz uni yig'ilgan yig'lab turgan tomoqini ta iftor qilgancha qilib beratdik. İftordan burun tomoq bermaydik deb shunday rivoyat qilgan Muavviz Rubay bint Muavviz bin Afra radhiyallohu ta'ala anha. Endi yana bir dalil, endi bu nimaga dalil bo'ldi desa, bu nimaga dalil bo'ladi desa, bizni bu yerda shohid bo'lg'ini diqqat qilishga tegishli ish bu yerda bu hadisda bu
Aşura gününün rozisi Ramazan rozisi farz bo'lishdan burun farz edi avval. Avval farz edi. Lekin Ramazan rozisi farz bo'lgandan keyin bu amaldan qoldirilgan, bu sunnatlik holatida qolgan, sunnatlik holatida qolgan, farzdagi amaldan qolgan. Shu sababdan Payg'ambar alayhisalom buni qazosini qilishga buyurgan. Lekin ro'ziniki farzlik amaldan qolgan bilan bu ro'za degan gap o'rtaq. Ramazan rozisimi ro'za, Aşura günüsünün rozisimi ro'za. Bu ikkisining ahkomlari degan rukunlari, ichidagi hukmlari o'xshash. Payg'ambar alayhisalom sizlardan bir şey tang atqizdi dedi. Tang atqizdi. Yani niyat qilib tang atqizgan bo'lsa, turishni kamol tutayosin. Agar niyat qilmay tang atqizgan bo'lsa, hozirdan boshlab niyat qilib, yani rusini kamol tutyapsin. Diye mal bizge şahit olan bizim delilimiz. Demek biz misal bilaleyimiz ki kişilerin türlük abeşteki kıyınçılıklarını gözde tutup mahadisinin mezmununu qaraganda rozini eğer bir adam niyet unutup qalgan bolsa kişilikte ya ki türlük sebepler tüpeledin kişide niyet qılamaygan bolsa taң atıp bolgandan keyin kündüzü şu dahvatil kubragıça yani çıngı şu vaqtgacha bolgan aralıkta niyet qılıp alsa bulu digen gapni biz nima qildik? Muş hadisinin mazmunundan aldık. Yani bir delil olsa Peygamber aleyhisselam Eslam kabilesi diyen ki uladın Aşura günüsünün rozisini Peygamber'den sorap onun keyin aşı hadisinin devamı hem de şöyle ettik biz diyen sizler kalan gün onu toxtab turunglar bilesi yemey bugün kazasını kılıp ötanglar diyen. Bana muşu hükümünün hemmesi yukarıda bir söz ötkendek şunu dalalat qilib turdi. Yani niyetni tanıtıp bolgan degan kısma caiz ekanligini ko'rsatib turdi. Endi birisi qopab anda olsa İmam Şafii delil tutgan bir hadis bor. Bu hadis bolsa Peygamber aleyhisselam "Men lem yecma'i siyame qabla al-fajri fela siyame leh." Yani her qanday adam taң etishdan burun rozini jamlawamasa degan, yani rozu bilan niyatni jamlawamasa fela siyame leh. Onun ruzu yok. Ruzu yok degan. Bunun ne bir cevap verirsiniz? O Tirmizi rivatkan hadis dese biz bunun ma'nosi yani buniki tutgan ruzusi kamil ruzu olmaydi degan bu ma'nosi. Bunun tutgan ruzusi kamil olmaydi. Nemishqa biz bunu ruzu hisob emas deb ma'no etsak, 5-ki 7-ki mazmuni xilaf kelib qoladi. Anda bo'lgandan keyin kishilarning bir turli qiyinchiliklari bor. Anda bo'lgandan keyin biz madisima bolsa nima deymiz? Al-afdal kichida niyat qilish eng afzal. Taң etishdan burun niyat qilib olish eng afzal. Bunda hech kim ixtilofi yo'q. Navadan bir adam uxlab qapti. Zo'rsiz uxlab qapti. Ya bir adam taң atqancha nima bo'libdi? Kisidan pak bo'libdi. Taң atmasda ayol kishi mutafasini pak bo'lib qapti. Bunda ahvolga yuz berdi tabii ki. Bo'lib qolsa shu chaqda bu andin Rustmay oturamdı. Rustmay hem de niyet kılamadım demdiyse ya niyet kılması bu. Ta ki çınqı şu vaktigacha. Hem de biz çınqı şu vakti deganni bir sala bitayli. Çınqı şu vakti degan qachon? Bu 5'te so'zlab o'tdik. Shariat kunduzi, shariat istilohidagi kunduz degan shu taң atqandan boshlab kun o'ltig'uchi vaqtni dedik. Anda biz soat bo'yicha hisoblab boqayli. Masalan, hozir soat 5'te ezan çıktı deyler. Saat bomdatqa saat 5'te ezan çıksa keşte 6 deb qo'ylam da. Kusur, kesir sallarını hesap qilib qolmaslik uchun. Bu misol shu eng inchki hisoblatgan gap hamda har kunning hisobi o'xshamaydi yeni kunga. Masalan, saat 5'te bomdatqa ezan çıksa taң atdi degan gap. Uni keyin saat 6'da namozchamga ezan çıksa kun saat 6'da patdi degan gap hisoblaydi. Qancha soat ekan? 5'ten tartib 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek sak 14 saat yani. Nahar şer'i hazır. Yani şeriat istilahideki kündüz hazır sak 14 saat yani. Hazır muş günümüzde. Bugünkü muş günümüzde 14 saat yani. Hem de bunun 20 kalsa muş gündüzün 20 kalsa dese del 7 saat yani. Sana bakalım kaçan tazbiyette ötken. Saat mesela 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Saat 12 olganda nima o'tgan? Saat del 12 olganda hozir mush günümüzde del kunduzning tik tushi o'tgan. Ching'i tush vaqti. Tik tush vaqti ekan. Ham mushu tik tushdan bir oz baldigacha niyat qilyapsiz bu. Mushu kunduzning qap 20dan bir oz baldigacha niyat qilyapsiz bu. Nimishqa
Kündüzünün köp qismida niyat qilgan bo'lish. Ya'ni oz sonliqni ko'p sonliq egallash. Oz sonliq ko'p sonliqni hukmida bo'lish uchun chuqum bir oz ko'p bo'lsa-mu, ko'p qismida niyat qilib olish kerak. Demak, o masalan bu qaysi vaqt deganda eng bo'lamidi deganda kun tong atgandan tortib kun chiqishi bo'lgan oraliq 1 soat 20 minut. Buniki qap 20 eng bo'lamidi degan shuni 20 oraliqda niyat qilib olsa bu degan gap qolganda. Ya'ni 40 minut. 1 soat 20 minutniki 20 qancha? 40 minut. Demek saat 12'den 40 minut olsak 11'den 20. 11'den 20 minut ötkiçe bir adam nima qilib olsa, bugungi hisobimizda niyat qilib olsa, bunun tutgan ro'zasi ro'za bo'lib qabul bo'laydi. Eng bo'ladigan nima qo'q demakchi endi. Ondan. Lekin 11'den 20 ötkiçe niyat qilib olmagan bo'lsa, bunun tutgan ro'zasi bir gün uçuşgunisi to'xtab turib, keyin shu bir gün qazosini tutib o'tadi. Mana bu tafsili bayon hozir soatimiz bo'yicha bo'lgan. Xo'sh, endi Ramazon ro'zasining niyat qilish shakli. Niyat qilish shakli qanday bo'ladi? Asl qoida Ramazon ro'zasini niyat qilganda men tilimiz bilan bo'lsa yaxshi dedik, afzal dedik-ku. Dilimiz bilan va tilimiz bilan men mushu Ramazonning farz ro'zasini tutishni niyat qildim bugungi deb shundan eng afzal, miya. Endi bir adam anda demabdi. Anda demay, nima debdi niyat qilibdi? Niyat qilganda mutlaq ben Rus tutuşunu niyat qildim debdi. Ben Rus tutuşunu niyat qildim debdi. Ya bir adam ben nafl Rus tutuşunu niyat qildim debdi. Ya bir adam ben yani bir o'tgan qazo Ramazonni yoki bir kafarat, nazr bo'lgan, vojib bo'lgan Rus tutuşunu niyat qildim debdi. Ramazonda. Aynda desa joizlamdi desa, joiz bo'ladi. Hanafi mazhabida yani joiz bo'ladi. Bunda nima ish joiz bo'ladi? Chunki Ramazon ro'zasi bu Ramazan ayda tayin topgan, muayyanlashgan bir ro'za. Bu ayda bu shu ayning ro'zasidan boshqa ro'zasini qancha niyat qilgan bilanmi? Nima bo'lmaydi? Tushmaydi. Bu odam chiqib ro'zalam niyat qildi ekan, farz ro'za niyat qilamdi, qazo ro'za niyat qilamdi, vojib ro'za niyat qilamdi, nafl ro'za niyat qilamdi. Chiqib ro'za degan gaplar bo'ladi ekan niyat qilgan niyatida buning ro'zasi Ramazon ro'zasidan tushaverdi. Demak Alloh taolo "Faman shayda minkumush shahra falyasumhu" dedimi? Bu ay hazır bo'lganda mush ayning ro'zasini ham tutalaydi. Buni balki ro'zasini tutolmaydi. Ammo Imom Shofiy deydiki, Ramazon ro'zasida nafl niyat qilsa bir odam yoki yana bir vojib niyatni qo'ysa, buning ro'zasi ro'za bo'lmaydi. Nafl ro'za bo'lmaydi, farz ro'za bo'lmaydi deydi. Lekin bizning Hanafiy mazhabimizda nima bo'ladi? Ramazon ro'zasida ishqib ro'za deganni niyat qilsa, naflni qatib qilamdi, unga naflni qayd qilamdi, yana bir vojibni qayd qilamdi yoki mutlaq ro'za deb niyat qilamdi. Ro'za bo'laverdi deydi. Lekin al-xuruju min al-xilafi sunnah. Yani ixtilofdan chiqish sunnat, taqvodorlik yo'li shuki, to'rt mazhabning birisi ma'ni qilsang, ma ibodatda joiz emas desa, yana birisi qilsang nima huquq desa, buni qilmaslik afzal. Masalan, Imom Shofiy desa, sen ayolingni silasang taat sinadi desa, Imom Azam Abu Hanifa rahimahulloh desa, ayolingni silasang taat sinmaydi desa, ayolingni silasang taat sinmaydi desa, taqvodorlik yo'li qolsa al-xuruju min al-xilafi sunnah. Ya'ni ayolini silasa, tutsa taat sinadi degan taqvodorlik yo'lisidan ehtiyot qilishni, shuni ixtilofdan chiqish yo'lisidan taat elish ma'lum sunnat. Uni Imom Azam kelib ochiqlamaydi. Sen nima taat olding deb. Mayli, uni Hanafi ulemalari bir-birdek qo'llagan bütün mazhab ulemalari al-xuruju min al-xilafi sunnah. İxtiloflashgan masalada ixtilof bo'lmagan masalaga chiqish sunnat. Imom Azam o'ylamış tartadana açıklamaydı bir adam, ayağını sılağı adam tartası. İmam Şafii senin namaz emas, ayağını sılap tutup tartasan deydi. Demek bundan meselede itaat kılış gerek. Yani ben muşu meselede mu İmam Şafii deydi. Çokum Ramazan ro'zasining farzının niyetini kılış gerek. Onun bilek niyetini düşmeydi deydi. Lekin endi ixtilofdan chiqqan samara foyda nima deganda, foyda bir adam endi niyat qilsapti endi. Yapsaptı. Bunu geldiğinde kaza gelmedi, kaza gelmedi. Lakin evzeli, en doğrusu, en ehtiyatlı yol, yine uçuk, asıl kaydı bu için, tan etiştim burun ve şu günün ruzusunu ve Ramazan'ın farz ruzusunu yetkiliş en evzel kaydı. Hem de birisi sözüyle demiş ki, Ramazan ruzusta ve muayyen boğan ruzuda, nefl ruzuda, kanda mutlak
ro'zini niyatini qilsin bo'laverdi dedinglar. Bu nemişqa desa, chunki Ramazon ro'zasida muzahama yo'q. Muzahima degan bunda qistilishib qatgan ro'za yo'q. Ramazon ro'zasidan boshqa ro'zalarda, masalan, normal kunlardagi ro'zalarda men normal kunda nafl ro'zamni tutalayman, qazo ro'zamni tutalayman, Ramazonning qazo ro'zasini, kafarat ro'zamni tutalayman, nazr ro'zalarini tutalayman, qasamning ro'zalarini tutalayman. Shu hamma ro'zani tutish meniki huquqim bor. Hamma ro'zani qalab tutumda o'g'lan men geldimda agar shu ro'zani ber bo'lsa, qazimizni tutishki deb. Shuni bir nima tanlamoqchi bo'lmaydi nafl ro'zada. Lekin Ramazon ro'zasida u faqatlam Ramazon ro'zasigina baqalib qo'ygan. Belak ro'zaga kiyishga o'rin yo'q, belak ro'zaga kiyishga o'rin yo'q. Shu sababdan bu demoqchi o'g'limiz bu shu demoqchi. Endi bu Ramazonning farz ro'zasini nafli niyat bilan qilsa butu dedingiz. Nafli niyat bilan qilsa butu dedingiz. Buningga dalilingiz nima? Endi men buni illatini tushunib berdingiz biz. Illatni tushundik. Endi dalilini so'zlang desa, buning dalili shuki Aisha Ummul Mu'minin anamiz ve Abi Hureyre radıyallahu anhumalardan rivayet kılınan hadiste bu işkelen şek günüsü ro'za tutuştan sual sorulganda bu işkelen diyen ki لأن أصوم يوما من شعبان أحب إلي من أن أفطر يوما من رمضان. Mening Şabandan bir gün ro'za tutqanim Ramazondan bir gün ro'za tutmay ro'zani qazo qilganimdan afzaldir, suyumlikdir deb javob bergan. Yani demek bu ishkalarning ro'zasi bu yerda nima bo'lgan? Nafl niyatidan ro'za tutgan. Ro'zani deb oxirgi shak kuni degan oxirgi Şabanning oxirgi kunda nima deb ro'za tutgan bo'lar? Oxirgi kun emas, shak kun hamda. Kunda bular nafl niyat ro'za tutgan. Farz olsa farz, nafl olsa nafl deb bundan niyat qilmay, mutlaq nafl deb niyat qilgan. Agarda uni keyin buni illatini bayon qilgan bo'lar. Agar Şaban'dan bir gün ro'za tutayotganim, Ramazondan bir gün ro'za tutmay qazo qilib sog'inimni afzal degani, ya'ni agar bu kun Ramazondan bo'lib qola olsa, tabiiyki men nafl deb niyat qilsammi, ro'zam nimadan chuydir? Ramazondan chuydir. Ramazondan adovito. Agarda Ramazondan bo'lmasa, bu ro'zam nafl Şaban'dan ro'za tutsam menga chataq masala yo'q. Demakchi mashkulan. Buna javob berdi. Biz bundan bildikki Ramazon ro'zasini nafl niyat bilan qilsa joiz degan gap. Yani shu kunlikda shak deb niyat qilmay Ramazon'daki Şaban'daki yani nafl ro'za deb niyat qilib ro'za tutsa bir odam uning ro'zasi joiz degan hukm chiqdi bu yerda. Masala chiqdi. Endi bu shu masalani bir deb bo'ldik. Demak, eng afzali ro'zani tanishdan burun qilish, muayyan yani Ramazon ro'zasi, farz ro'za deb niyat qilish, bu eng afzali. Bunda hech kimniki ixtilofimi yo'q. Lil xuruji min al xilafi sunnah. Al xuruju min al xilafi sunnah. Xo'sh, endi nafl ro'zaga keldik endi. Biz farz Ramazon ro'zasiniki masalasi tugdimi? Nafl ro'zasiniki niyati qanday bo'ladi desa, nafl ro'zaning niyati qachon, vaqti qachon? Vaqti. Nafl ro'zaning vaqti shu biz yuqorida so'zlab o'tgan kunduzgichilik. Shu chiqish vaqtigacha niyat qilib o'lish vaqti. Uni o'xshash, shu vaqtga o'xshaydi shu vaqtgacha. Demakki, buni dalilingiz nima desa, Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilgan hadis payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meniki yanimga kirsa payg'ambar alayhisalom deydi. Hal indakum ta'am? Yani qishinglarda tamoq bormi, yemaklik bormi deydi. Agar biz yo'q desak, payg'ambar alayhisalom inni soim. Undaqda men ro'zador deydi. Mana bu hadisdan demak payg'ambar alayhisalom o'choqda kechilikda olmaydi bir şey, kechilikda kecha qorong'u, hammadan kunduzlikda mang'atu, hamma gap ham biz abayni so'zlab o'tdik. Kunduz nahar shar'iy degan tong bomdatdan keyin kun o'tiruvchi vaqt hammasi kunduzga hisob bo'ldi. Demak, kunduz kunlikda niyat qilish durustligi nafl ro'zalarda tabiiyki sahih hadislar bilan nima bo'lgan? Bir odam nashlam qilib bo'lmagan bo'lsa, tamoqlam yapilmagan bo'lsa, tushda niyat qilib olsa aytadi. Bulaviydi degan gap. Hadis bu cho'q. Endi zamoni muayyan bo'lgan nazr, ya'ni men payshanba kuni, kelar payshanba kuni men Allah uchun ro'za tutma bir kun deb bir odam nazr qilibdi, Alloh taolo menga va'da bergan bo'lsa, buni ahvoli qanday desa, bu odam endi va'da qilibdi endi. Va'da qilib bu ro'zasini ichida kelmay, u niyat qilgan ro'zasi payshanba kuni mutlaq ro'zani niyatini qilib qopti bu odam. Mutlaq ro'zani niyatini qilib qopti. Ondan buni niyat qanday bo'ldi kunduzda desa, kunduzi niyat qilib mutlaq ro'zani niyat qilgan bo'lsa madrus. Chunki
qanday nafl ro'zani niyatini qilgan bo'lsa-mu, buni geldiğinde vacibdan tushmaydi. Shu o'zi geldiğinde vacib qilgan, shu vacib ro'zadan ado etib tutgan ro'zasi. Bunun niyetini kunduzga shu ching'i tushish vaqtigacha qilib verish yine joiz. Kechilikda qilishi afzal. Endi biz bu yerdan bizga chiqadigan ikki xil masala bor yana. Biri nafli ro'zini vaqtini bildik. Muayyan ro'zini vaqtini bildik. Endi bundaq nazr muayyan bo'lmagan. Allah uchun meni qilgan nazram bor. Allah uchun palani manchu kun ro'zishni niyat qildim deb Allohga va'da berib edim. Bu mushu ro'zani tutgan chaqda, shu chaqda bu ro'ziniki niyatini kechida qilish vojib. Kunduz qilish bo'lmaydi. Kechida tong otishdan burun tong otmasdan deb aytgan gap. Hammasi men Alloh taologa va'da qilgan, shu nazramni tutmoqchi deb. Ma bir. Anladın. Uni keldim bir adam kaparat ro'za tutmoqchi ekan, kaparat. Kaparat ro'za tutmoqchi bo'lsa, shu kaparat ro'zani tutacaqdimi, shu tong otmasdan burun niyat qilib olish kerak. Ya'ni men mushu kaparatning ro'zasini tutmoqchi mushu ro'zamdan deb. Anladın. Bunu uçuk muayyan qilish shart Mavlana. Biz yuqorida so'zlab o'tgan nazr muayyan. Payshanba kuni deb niyat qilib berdim. Buning ro'zasini payshanba kuni mutlaq niyat qilsin bo'laydi. Shu payshanba kuni juydi. Ramazonda mutlaq ro'zaning niyatini qilsin bo'laydi. Ramazonda juydi. Lekin mau kaparat ro'zalarida, qazo, Ramazonning qazo ro'zalarida qasam, nazr vojib bo'lgan ro'zalarda mutlaqanda kunlar bayon qilinmagan ro'zalarda, payshanba kuni, dushanba kuni degandek kunni qatmagan ro'zalarda chuqum niyatni kechida qilish kerak, niyatni tong otmasdan qilib olish kerak. İkincisi şu tutmoqchi bo'lgan ro'zaning niyatini ochiq qilish kerak. Demak bizda hamma masala tafsili aydın bo'lib qoldi hozirga qadar. Ro'zalarniki niyat qilishniki vaqtlari, turlari hammasi bizga aydın bo'lib qoldi. Endi biz qanday qilish kerak ekan xulosalab kelsak, Ramazon ro'zasi. Bu hamma eng afzal qoidani deymiz. Eng afzal qoida ro'zaning niyatini kechida qilish. İxtilaf başqa mazhablarning ixtilofini chiqish uchun kechida qilish, ya'ni tong otmasdan qilib olish. Shunga zonat azan chiqib bo'lganda to'xtamay, azan chiqishdan yarim soat qolganda to'xtang deyishning sababi shu yana. Yine bir Alloh taolo shu ro'ziniki oyatida Qur'on Karimda nima deydi? Tilka hududullohi fala taqrabuha. Ya'ni Alloh taolo sizlar kulu vashrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Thumma atimmus siyama ila al-layl deb bizga ro'ziniki, zo'laqning vaqtini, uni keyinidan ro'zining vaqtini bizga bayon qilib berib, ya'ni yanglar, ichinglar degan, sizga aqib, qarib, ya'ni tongdan iborat bo'lgan, aqib, kechidan iborat bo'lgan, qaribdan ayrilib oshkor bo'lgan, ya'ni tong atgan qadar yanglar deb shuni bayon qilib bo'lib, undan keyin ro'zini kechigacha kamol qilinglar deb bo'lib Alloh taolo nima deydi? Tilka hududullohi fala taqrabuha. Mana mushu Alloh taolo to'xtatib qo'ygan had chegara siziqlar, sizlar siziqqa yaqin kelib samanglar. Siziqni aqlab qo'y deb ketmanglar, yaqin kelib samanglar degani bir odam nima qilmanglar? Tong etishdan tong otquchi azan chiqquchi tamoq yemanglar degan gap. Yani biraz vaqt qolib qolinglar, azan chiqqucha sizlarning zo'rini to'xtatish bilan azan chiqquchi oraliqda biraz vaqt qolib qolgan degan gap oyatning ma'nosi. Uni kenidan nima demo? Av iftorni vaqt kelmaganda qilib olmanglar. Anladın? Vaqt kelmaganda bu iftorni baldi qilib olmanglar demakchi. Payg'ambar alayhisolamning zo'laqni kechiktirish, iftorni oldirtish degani tong otmaganda nima? Anda degani tong otqizib qo'yib so'rab o'qing degani emas, yang degani emas. İftorni baldi qiling degani demak kun yutuzi chiqib xuftan vaqt olganda qilmang demakchi ahli kitobni Yahudi nasoralar shu xuftan vaqtida qilgan iftorni. Uni kenidan zo'na soat 1-2 deb to'xtatib, shu baldi deb to'xtatmang bu kichikligini yaxshi demakchi. Hammasi normal hukm qilish kerak uni. Bunda bilan buni. Payg'ambar alayhisalom zo'ni kichikligini deb degan deb zo'ni azan chiqquncha taqab, anda iftorni oldirdim deb deganda iftorni azan chiqmasimi, kun o'tirmasimi iftorni qilib bo'lmaydi. Hammaniki o'zining hasabi va yo'li va hamma bilan qilib kelgan yo'l bu normal yo'l tutish degan siratal mustaqimni, o'tirah yo'l tutishni o'rgansak o'tir. Mana biz misha kelganda
ro'zalarniki vaqtlarini buni bayon qilib oldik. Demak biz tong atmasdan niyat qilyapmizkan. Birinchi. Uning keyinidan tutgan ro'zamizning farz ro'zasi farz. Mush oyning ado ro'zasi ado ro'za. Qazo ro'zasi qazo ro'za. Nafl ro'zasi nafl ro'za. Kaparat ro'zalar olsa kaparat ro'za deb hamma uchuq niyatimizni ayirib dilimizni eng muhimi dilimizni qilib bo'lsa tilimizni qilsak afzal tilimizni birga qatib qilish intayin yaxshi ekanligi bugungi niyat ro'ziniki niyatdan iborat bir shartni bayon qilindi va bunda boshqa shartlar bor. Hamda tabiiyki masalan ro'za tutquvchiniki balog'atga yetgan bo'lishi, ro'za tutquvchiniki avvalo musulmon bo'lishi, balog'atga yetgan bo'lishi, aqli bor bo'lishi, ayol kishi bo'lsa hayzdan, nafasdan pok bo'lishi degan shartlarni bil qitilib keladi. Mana bugungi ro'zaning shartlarini birini bayon qilib bo'lgan bo'ldik va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.